Menga bu Chicago'nın en hafli köçesi de pişirip koyuptu mu? Bana şu cahaya karıp getirdiğim bu seyiz. Bana şu cahaya karıp. Turiyarın minge yakın adam şu yerde atılıp getirdiğim. Ana, yani bir tas kele yaptı. Kural kötü arıp pullarını, ogen payetleri bugün. Her günü, keçesi, bana şu köçelerde ortaça 12'te 13'te adamı atıp getirdi. Bundan hem hatarlı cahaylar var. Siz hazır unçalı ayağdaki azgın. Bana korup koyuyla ve başka kemengiler. Ne mi için? Ana marhamat. Xudo xolisa mana shu videorolikni eslaman sizlarga ko'rsatib tugatib olamiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Chicago shahri, Illinois shtatini eng xavfli rayoniga xush kelibsizlar. Bu South Side deb nomlangan rayon. Bu yerda o'zi juda bir xavfli bo'lish sababi tarixiy albatta birinchi o'rinda sabab, chunki bundan oldin men sizlarga bunaqa xavfli rayonlarni ko'rsatib berganman. Birinchi o'rinda bu Nyu-Yorkda, men yashaydigan Nyu-Yorkda demak, Bronx degan rayon bor. U yerda esingizda bo'lsa, demak, mashhur kinolar olingan joylarni ko'rsatib berganman. Aynan Bronxda bu Oscar olgan kino Joker va o'sha juda bir xavfli rayon va Garlem rayonini ko'rsatib bergan edim. Garlem to'g'risida qiziqarli yetti faktlar. Xabarlar borki, aynan Garlemda o'tgan asr 20-30 yillarida blues, jazz kabi musiqani yo'nalishlari demak, tug'ilgan edi. Va o'sha paytda ham, ayniqsa o'sha paytda Garlem juda bir jinoyatchilik nuqtai nazaridan qo'rqinchli rayon edi. Bu joylarni, biz turgan joylarni getto deyishadi. Ya'ni aynan mana shu yerlarda o'z vaqtida 1915 yildan 1950 yilgacha, ya'ni buyuk immigratsiya paytida Amerikaga ko'plab, demak, butun dunyodan odamlar kelishgan, u paytda sal demak, onsoroq edi hozirga qaraganda ko'chish. Va o'sha paytda mana shu rayonlarda afroamerikaliklar, demak, ko'p miqdorda ko'chib kelishgan va ko'pchiligi ishsiz qolib ketgan. Chunki iqtisodiyot bilan muammo bo'lgan, iqtisodiy, demak, krizis bo'lgan, buyuk depressiya bo'lgan 20-30 yillarda o'tgan asrda va ular mana shu rayonlarda demak qolib ketishgan edi. Tarixiy nuqtai nazardan aynan shuning uchun ham bu yerda juda bir kriminal rayon deb hisoblanadi. Biz hozirda demak 57 va 67-ci ko'chani o'rtasida turibmiz. Bu demak chegara. 57-ci ko'chadan agar bundan keladigan bo'lsanglar, bu joy deyarli xavf nuqtai nazardan unchalik qiyin emas, unchalik xavfli emas, lekin aynan mana shu joyga qarab ketadigan bo'lsangiz, mana shu joyga qarab, bu demak nihoyatda xavfli. Mana shunda. Endi agarda esingizda bo'lsa, Ekvadorga, Kito shahriga borgan paytimizda, u yerda ham juda bir xavfli rayonda bo'lganmiz va u paytda kunduz kuni bo'lganmiz. Qolaversa Garlem va Bronxda ham biz kunduz kuni bo'lganmiz, lekin shunaqa bo'lib qoldiki, bu yoqqa kelgunimizcha qorong'i bo'lib qoldi va xudo xolisa mana shu videorolikni eslaman sizlarga ko'rsatib tugatib olamiz. Sababi bu yerda shaxsan menga nisbatan va menga o'xshaganlarga bu muammo emas, lekin kimlarga? Bu yerda katta bir gangster grupirovkalari bor. Afroamerikaliklar hamisha qarshi, demak, ispan grupirovkalariga qarshi. Demak, o'shalar o'rtasida otishmalar, shu razborkalar, demak, mafiyani, demak, razborkalari juda ham ko'p bo'ladi. Chicago hamisha kriminal nuqtai nazaridan, mafiya nuqtai nazaridan butun Amerikada shunaqa bir rayon deb hisoblangan. Nima uchun? Bu ham tarix. Men Nyu-Yorkdan gaz uchib kelgan bo'lsam, aynan Nyu-Yorkda demak, bir odam tug'ilganida o'z vaqtida Chicagoda u eng mashhur gangster bo'lgan, u Al Capone. U mana shu rayonlarda, demak, hamisha demak yurardi, o'zini o'sha jinoyatchi gruppalari bilan va shu yerda faoliyat ko'rsatardi. Ayniqsa o'tgan asrda, demak, Amerikada quruq qonun chiqqan paytda, ya'ni haligi spirtli ichimliklar ichish mumkin emas bo'lgan paytda, bu yoqqa qochib olamiz. Spirtli ichimliklar mumkin emas bo'lgan paytda Al Capone o'z jinoyatchilik gruppasi bilan, demak, mana shunda juda katta narxda shunday spirtli ichimliklarni shu yerda sotardi. Va
haligi pullarni, kir pullarni yuvish degan bir tushuncha ham aynan Al Caponedan kelgan, mana shu yerdan Chicagodan. Nima uchun? Mana marhamat. Nima uchun? Chunki u noqonuniy tarzda topgan pullarini shu yerda Chicagoda kir yuvish bilan bog'liq bo'lgan tashkilotlar qurardi. Bu yerda o'sha Wound Room deymiz, o'sha kir yuvish bilan bog'liq bo'lgan maxsus shunaqa bir binolar bor, o'sha yerga kelib odamlar kir yuvishadi. Demak, o'shalar orqali, mana shu firmalar orqali u o'sha pulni, demak, qonuniylashtirib olardi. Shuning uchun ham atmovaniya denik degan narsa shu yerda Chicagoda paydo bo'lgan desa ham bo'ladi. Bundan oldin aytib o'tganimdek, bizga unchalik bo'tdi xavfli emas, lekin baribir ehtiyotkor bo'lish kerak. 2016-yilda agarda statistikasini qaraydigan bo'lsak, 4,5 mingga yaqin odam shu yerda otilib ketilgan va bu statistika har yili o'smoqda. Bu degani o'rtacha hozirgi kunda har kuni kechasi mana shu ko'chalarda o'rtacha 12-13 ta odamni otib ketishadi. Bu narsa bu yerda odatiy holat bo'lib qolgan. Mana shunda savol tug'iladi. Menga bu Chicagoning eng xavfli ko'chasida pishirib qo'yibdimi yoki qo'g'irib qo'yibdimi degan bir savol tug'iladi. Albatta yo'q, lekin agarda siz mana shu kasbni tanlagan bo'lsangiz, ya'ni videoblogerlikni, nafaqatgina Amerikani va butun borgan dunyoni o'sha davlatlarning eng chiroyli, go'zal, yaxshi joylarini, balki mana shunda kriminal joylarni ham ko'rsatib berishni men to'g'ri deb topdim. Chunki odamda hamisha obyektiv fikr bo'lishi kerak va hamisha har qanday davlat, shahar va har qanday tushunchani u yaxshi va yomon tomonlarini ham o'zi uchun bilib qo'yish kerak. Bu narsani critical thinking deyishadi. Ya'ni demak, mana shunda ekstraordinar tarzda fikrlash va demak, tanqidiy fikrlash deb ataladi. Shuning uchun ham biz mana shu kriminal rayonga hozir keldik. Mana mashinalardan bizga ja qarab turishibdi. Do'stona ko'zlar bilan bizni do'stlarimiz. Mana shunda. Demak, ana yana bittasi kelyapti. Demak, Mahmud agar magazinlarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, bitta magazinga bu yoqda siz bemalol kirib kela olmaysiz. Demak, bittasiga ham kirib kela olmaysiz. Bu yerda har bir magazinda demak, shunday bir maxsus uskunalar borki, siz o'sha katta haligi semiz mamda o'rkisi ko'la bor oynalar bo'yicha o'sha tam pullimda tegidan tiqasiz va kerak narsani so'raysiz, ular sizga u yoqdan olib berishadi. Demak, bemalol kirib magazinga assalomu alaykum, nimani sotib olish mumkin degan narsa xuddi bir Nyu-Yorkka va boshqa shaharlarga o'xshab yo'q. Nima uchun aynan Chicagoda mana shunda jinoyatchilik bilan bog'liq bo'lgan mana shunda qo'rqinchlik rayonlar bor? Chunki Chicago butun Amerika Qo'shma Shtatlari bo'yicha ko'p aholi, demak, turgan shahar statistikasiga qaraydigan bo'lsak, 3-chi o'rinda, ya'ni Nyu-York va Los-Anjelesdan kelgan. Shuning uchun ham aynan shu yerda o'sha 1915-50 yillardagi o'sha voqealardan keyin aynan bu yerga ko'plab mana shunda aholi kelgan va shu yerlarda qolib ketgan. Ko'plab uylar bu yerda remont qilinmaydi va shunaqa bir qoloq, shunaqa bir qo'rqinchli holatdaki bu yerda narkomaniya, narkotik moddalarini sotish bo'yicha mana shunda bir markaz deb hisoblanadi. Endi kunduz kuni bu yoqqa maxsus hozir ekskursiyalar tashkil qilishgan. Oldinlari u ekskursiyalar noqonuniy edi va mana shunda qo'rqinchli joylarga, demak, turistlarni kunduz kuni olib kelib ko'rsatishardi. Hozirda bunday ekskursiyalar pandemiyadan oldin qonuniylashtirilgan va odam boshiga $25. Shuning uchun Chicagoga kelgan paytingizda, xudo xolisa, Amerika Qo'shma Shtatlariga bunday rayonlarga bormanglar. Agar juda ham shunday hali qo'rqinchli rayonni ko'rgilik kelsa, mana shu videoni ko'rib qo'yinglar va bitta laykni o'rgilib qo'yib qo'yinglar. Chunki baribir bu xavfli, men bu yoqqa o'zim kelmadim, bir guruh odamlar bilan keldim, har ehtimolga qarshi, chunki baribir odam o'zini ehtiyot qilish kerak deb o'ylayman. Mana shunda. Agarda xohlasangiz, kimlar bilan kelganimni ham ko'rsatib berishim mumkin. Kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Здравствуйте. Mana o'zimga o'zim savol qo'ydim-da. Pishirib qo'yibdimi bunaqa hali Chicagoning eng xavfli rayonida? Agar sizlarga o'xshagan qadrdonlarim bo'lmaganda, men o'zim yolg'iz kelmasdim bu yoqqa. To'g'ri. Shunaqa. Siz kelib turasizmi bu rayonlarga? O'zi aslida ko'p kelmayman. Majburiy bir ish chiqib qolmasa, lekin odatda ishimiz tushmaydi bu yerlarga. Ko'proq o'sha o'zimiz yashagan rayonlarda bo'lamiz. Avvallari ish yuzasidan kelardik. Ba'zi paytlarda bunaqa gas stationlarda ishlar bo'ladi. Bu yerda ishlagani
har xil o'zimiz millatdoshlarimiz ishlagan. O'sha gas station shuna ko'rsatib yuboring. Siz bu yerlarga ishlagan kelgan paytingizda aynan o'sha Uberda yoki boshqa ishlar bilan kelgan paytingizda otishmalarni ham ko'rganmisiz? Yo'q, yo'q. Kunduzlari unaqa guvoh bo'lmaganmiz, lekin millatdoshlarimiz bor, shunaqa guvoh bo'lgan yoki qandaydir qurol ko'tarib pullarini olgan paytlari bo'lgan. Lekin menda shaxsan unaqa vaziyat bo'lmagan. Assalomu alaykum. Eshitganmisiz shunaqa vaziyatlar haqida? Mana shu yerda. Ha, unaqa vaziyatlar aslida bo'lib turadi. Biz bilan shaxsan bo'lmagan, lekin agar shaxsan bo'lganda menimcha bu turmagan bo'lardingiz. Yo, turgan bo'lishi mumkin edi. Endi odam 5-6 yilda yaxshi bo'lib ketadi, oyoqqa turib. O'sha taksida ishlaganim mahallamizda, shu rayonlarda bundan ham xatarli joylari bor. Sizni hozir unchalik ayadiga ozgina unaqa joyga olib kelganimiz yo'q. Rahmat. Ayaganingiz uchun minnatdorman. O'zbek millati uchun kerakli odamsiz. Ko'p ishlar sizni kutyapti oldinda. Ya'ni o'sha men taksida ishlagan mahallamda bitta odamni tashaganman, mana bu yerda politsiyachi o'tib ketyapti. Shunaqa politsiyachi odam bo'lgan, uni men keyin manaqa formasidan bilganman-da. Keyin tashaganman South Side-ga, shu janubiy tomoniga chiqqanini. Shunda bu odam shunaqangi maslahat bergan, shu yoqqa meni bir marta tashading, qaytib bu yerda qadamingni ko'rmay deb aytgan. Qo'pol qilib bo'lsa ham aytganda men e'tibor bermaganman. E'tibor bermayman-da ketayotganimda, o'sha yo'llamda ketayotgan mahallada keyin olmalar, har xil narsalar otishni boshlagan bolalar. Keyin e'tiborga olishdi bir o'zimga. Keyingi safar olma emas, boshqa narsani otish mumkin-da. Keyingi safar o'sha bu yerda hammada bor qurol bor, qurol otish mumkin, to'g'ri. Hozir ham biz turayotganimizda biroq kelib otib ketishi odatiy hol berdi. Ayniqsa haliga qizil kiyimda yurgan odamlarda ko'proq ular. Rahmat. Tushundim. Namoyishingiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Demak, o'sha sizga odam maslahat berdi-ku, bu joyda boshqasini ko'rmaydi deb. Kelinglar, mana shu maslahatga amal qilgan holda ushbu videoni sog'omon tugatib olamiz. Hurmatli do'stlar, harakat qilinglar. Chicago'ga kelgan paytda bunaqa joylarga kelmaslikka. Men sizlarga atayin ko'rsatib berdim shunaqa joylarni. Mana ko'rib qo'yinglar va boshqa kelmanglar. Ushbu Chicago'ni eng xavfli rayonida bir Ron degan inson bilan tanishdik. Hozirda undan eshitamiz. Haqiqatan ham bu joy juda xavflimi yoki yo'qmi? Good evening, Mr. Ron. How are you? How you doing? Fine yourself? Yeah, still alive. Yes, sir. As if, yeah. Barely surviving. Surviving in Englewood, you know how that be. It's the hardest part of the south side of Chicago right here. It's the ghetto, you know, and it's hard to live here day by day, you know what I'm saying? Everybody's struggling, hustling to try to make ends meet and do what they got to do to support their families. Hope we can get better jobs in the community or someone to come and do something about the violence and the commotion that goes on over here in Englewood every night. The gunshots, the people getting hurt and everything. So I just hope that somebody can see this and send a prayer out and help Englewood area. Oh, nice. Just one question. You mentioned about the ghetto. Could you please tell us in a few words, what does it mean, ghetto? Poverty. Nice. What about the history? I read on the internet and on the many historic books that here, why it's really dangerous, because the last century, it was 20s or 30s years when there was the great migration. Many people were here in the economic crisis and here was really serious problems with the job. Yes? Is that one of the reason or what kind of reason why this region exactly, one of the most dangerous in the world? It's because of the lack of jobs and the help, support that the people need in this community. You know, that's all it is. I mean, need more jobs and rec centers for the youth to keep them occupied, to keep them off, keep their minds off the streets and gang banging. We need more after school programs and activities. But you are working here alone. Is that the problem for you, or do you feel yourself very good? It's hard to say. You know what I'm saying? But I just try to do the best that I can for me and my family. That's it. I could say, take care of yourself, and I wish you all the best. Thank you very much indeed for this interview. Thank you, thank you. God bless you. Ekran orqali bemalol ko'ringlar. Lekin aslida real holatda, ayniqsa kechqurun bunaqa joylarga kelmanglar. Kelishdingmi? Hurmatli do'stlar, shunchalik xavfli rayonga men o'z hayotimni, demak, haligi xatarga solib shu yerga keldim. Shunga yarasha bitta like sizlardan iltimos o'rganib ketsin. Agarda
agarda kanallarimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirning o'zida demak kanallarimizga obuna bo'lishingiz mumkin. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanallarimiz bor. Birinchisi bu Mr. Otabek Times. U yerda siz premyera va ijodimni ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin. Ikkinchisi esa bu Mr. Otabek Interview Inc. eksklyuziv suhbatlarini aynan o'sha yerda ko'rishingiz mumkin. Bu kanalga esa agarda obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoni tagida qizil tugmacha bor, o'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tili tarjimasi подписаться, ingliz tilida subscribe, o'shani shunaqa bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor, uni ham bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Chicago shahrining eng xavfli ko'chasida. Ko'rishganda ko'rishguncha.